Yana ishqibozlar uchun чешский alpin, avstriya nasllarni e'tiborlaring uchun havola qilyapmiz. Mana bu kattasi, bo'yi 80 plyus, 6 ta tish. Mana bunisi birinchi qorin, 70 bo'yi. Kattasi bilan kichkinani farqini ko'ringlar. Nariga olti tish bo'lganligi uchun katta echkiligi uchun, yoshi kattaligi uchun kattaroq. Bu qo'zi o'zi, mana birinchi tug'ma. Yelinlar formalari zo'r, piyoz po'chog'idaqa yumshoq, yelinlari ideal holatda, kasali yo'q, barcha holatlari chiroyli. Mana to'rtta цепочка lar, oyoqlari qora, basharasi qora, qulog'ini taglari, ichlari qora, qorin qismi ham qora. Mana tepasida qora полоса si bor. Xullas, shablonda qanaqa bo'lsa, shunaqa чешский alpin. Mana toza qon. Keyin sutdorligi ham o'ta sutdor. Mana bunisi bo'yi 80 plyus, chunki yoshi olti tish va bu 70dan balandroq. Yelin formalari ikkalasiniki ham joyida. Murojaat qilaverasizlar, narxlarni описание da yozaman.